هیچ آدم بومده بومده ده شو باله سلام جانه جان دوستلارم قدردان اینگیز خاشم جان روزیف یه نسیز بلن سیخلی قلپخچه بلن باشمزدن کچرگن qiziqarli va xavf-xatarga to'la sarguzashtlarimizni ko'rmoqchi bo'lsangiz 24 maydan Alisher Navoiy kino saroyi, kinochilar uyi va Respublikamiz kinoteatrlarida yangi Sariq demna meni filmini tomosha qiling. Yozgi ta'til vaqtida ajoyib tuhfa. Bu kinoni katta yoki kichik ko'rishar, bildingizmi?